250 xatmul Qur'on bitirib qo'yibdi. Inshaalloh o'sha 200 xatmul Qur'ondan ajr savoblarin mana o'shul yerda mehnat o'tgan barliq ustozlarimizga inshaalloh bag'ishlagan bo'ldim. Va mana bu yerda biz mana shu Qirg'izistondan o'qigan ulamolarimizni bu yerda nima qilib qo'yganmiz? Faol yordamlarni ko'rdingizmi odam? Xush geldiniz. Xush geldiniz. Assalomu alaykum. Endi yaxshi o'tirasizlarmi? Alhamdulillah. Xush geldingiz. Xush ko'rduk. Assalomu alaykum. Ustoz, madrasaga xush kelibsiz. Bir oldin ham keluvdingiz menimcha, ustoz Hazrat. Bu yerda o'sha madrasada bu bilamiz o'sha madrasa repressiya davrida 1929-yilda yopiladi madrasa. O'sha repressiya davrida keyin 1945-yilda Eshonboboxon hazratlarining tashabbuslari bilan madrasa yana qaytadan boshlaydi. Faoliyatini boshlaydi. Mana shu faoliyatini boshlaganda birinchi Bashirxon To'ra Isoqov, ya'ni 46-yilda bu kishi birinchi direktor bo'lib saylanadi. Bu yerda mana shu davrda to hozirgi kunga qadar o'sha faol yuritgan direktorlar hammalari borlar va mana bu yerda 82-86-yillargacha Kimson maydonida Abdurahmonov bu yerda mudirlik qilgan, direktorlik qilgan, bu yerda rahbarlik qilgan, ham ta'lim bergan bu kishi. Ustoz bu yerda yaqinda vafot qildilar, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Va ko'pgina ulamolarimiz bu yerda mana shu bu yerda rahbarlik qilib, aynan nima qilib mudirlik qilib faoliyat yuritganlar ustozlarimiz sanaladilar. Bu madrasa o'z zamonasida bir ilm maskani, ziyo maskani bo'lib mana 500 yildan oshdi bu madrasa, 5 asrdan oshdi. Aytiladiki, bu Sharqning Oksfordi deyiladi. Baho berilganda haqiqatdan ham, chunki o'sha davrda bundan 500 yil oldin bu zaminda qanchadan qancha ulamolar, allomalar yetishga xizmat qilgan. Bu yerda talabalar bu yerda o'sha kunlik 5 vaqt namozlarini, juma namozlarini ham o'zlari hayitga tashqariga chiqishadi, faqat o'sha 5 mahal namozi va juma namozlarini ham o'zlari o'sha 4-kurs talabalari ham amaliyot, ham nazariyot, amaliyot bilan birgalikda praktika birgalikda olib borishadi. Bu madrasamizni qisqacha hayoti, mana faoliyati. O'sha madrasamizga tashrif buyurgan mehmonlar, bilamizki, o'sha Sobiq ittifoq davrida yagona bo'lgan madrasa, o'sha 46-yil faoliyatini boshlagan bo'lsa, o'sha davrdan to shu kungacha kelgan o'sha o'z davrini katta muqaddam o'tgan muftiylari, ulamolari aynan shu yerda ta'lim olganlar, shu yerda o'qiganlar. Mana misol tariqasida mana bu zotlarni shu Mir Arab madrasasida ta'lim olgan, mana oldin o'tgan Munavvar qori, Sadriddin Ayni, Izomiy domla, Yusufxon Shokirov, Fozil qori, Asrorxon Mavlon Qolov, Rahmatulloh qori Obidov, Abduqahhor Shoshiy, Habibulloh Solih. Mana bu tomonda xorijiy talabalarimiz. Mana bu tomonda qarasak agar, mana Marjoniy, Alloh shukr Poshshozoda, Ahmad Qodirov, Ozarbayjon nimasi, keyin Talat Tajiddin, Tatariston muftiysi, Ismoil Berdiyev, bu shu Shimoliy Kavkaz muftiyati nimasi edi. Ravil Gayniddin, bu kishi Rossiyskiy muftiy. Va mana bu yerda biz mana shu Qirg'izistondan o'qigan ulamolarimizni bu yerda nima qilib qo'yganmiz? Bu Rahim Xonon qori domla bu kishi shu yerda ishlagan, bu kishi ham zavuchan bo'lgan, mudir o'rinbosari bo'lgan, ham shu yerda nima qilib? Rahimjon qori. Rahimjon qori. Sizdagi suratga bozorxona o'rnidan ko'rxona ekan-da. Qozog'iston Islom universiteti rektori bo'lgan bu kishi Abdulla Jeldashev, Radbek Nasimbayev bu kishi birinchi Qozog'iston muftiysi. Bu kishi shu yerda o'qigan va boshqa ulamolarimiz ta'lim olganlar. Va bu yerda o'zimizdagi nima ulamolarimiz mana
birinchi O'zbekiston musulmonlari idorasi, nima, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi raisi Eshonboboxon hazratlari, shu o'g'illari Ziyoduxon, endi bu yerda suratlar yo'q. Juda ko'p ulamolar o'qigan, hammasini sig'dira olmaymiz, lekin bir niyatimiz bor, Xudo xolasa ham Qirg'iziston, Qozog'iston ham ulamolarimizni sig'dirish. Ismoil Sottiyev, bu kishi Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni nimalari, qaynatalari ham bu yerda direktor bo'lib faoliyat yuritgan. Abdulatif domla, Usmonxon Alimov, bu kishi sobiq muftiyimiz, Alloh rahmat qilsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ustoz, bu kishi ham shu yerda ta'lim olganlar. Muxtorjon Abdullayev sobiq muftiy, bu kishi ham ta'lim olganlar. Abdurashid Qori Bahromov va alon bu kishi muftiyimiz Nuriddin Xoliqnazar hazratlari ham shu yerda ta'lim olganlar. Ana Xudo xolasa bu yerda juda muhabbatlari baland. Shu yerda shunday. Va ustozim Abdug'ofir domla Razzoq Buxoriy ham shu yerda ta'lim olganlar, shu yerda. Bismillahirrahmanirrahim. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah'ım bereket okulan hatm-ı Kur'anlardan faydalanacak sohbetlerdi. Amin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ve tayyibalarına, Cenab-ı Sevgili Peygamberimizin kutman ülkesine, kutman sahabalarına ve hasaten ya Rabbel Alemin, şu topraklarda dinimizle, Kur'an'ımızla hizmet kılıp etken ulemalardan ruhlarına bağışlayan olduk. Amin. Özgürce ya Rabbel Alemin, şu bir Arap okuyacağın tüp ötüp etken Allah'ta ajdata atalarımızın marhumlarımızın ruhlarına bağışladık. Allah'ım ötüp etkenlerimizi rahmetine alın, beynine bölün. Allah'ım onların barca aşkın kabullarını, Firdavs cennet bahçelerine bir bahçelerine ya Rabbi. Amin. Amin. Sallallahu teala ala khayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bi rahmetike ya Rabbi. Bu Hazrat Arab hazratlarının qabrlari va bu mana bu yog'ochdan qilingan, bu Ubaydullaxon. O'sha shohlarga xos qilib boshqacha nima qilingan. Bu kishini o'sha ustozlarning oyoqlarida ostida dafn qilingan vasiyatlarga binoan va boshqa qabrlar mana shularga yaqin bo'lgan, o'sha Mir Arab hazratlariga yaqin bo'lgan. Zakariya xonam shu yerda. Ha, shu ham. Mana bu qabr Zakariya shayx qabrlari deydi mana bu. Keyin qabrasi qarasak ekan, endi har bir o'sha o'tgan ajdodlarimiz har bir narsani bir hikmat bilan qilingan. Mana qabr toshning ustiga qarasak ekan, ikkita qabrcha bor, mana belgi qo'yilgan. Ya'ni o'sha bir alomat sifatidagi, ya'ni bu vafot qilgan ayol homilador bo'lgan, qornida homilasi bo'lgan. O'shani alomatini ham belgisini ham shunday ma'lum qilib qo'yishgan. Mana shu har bitta xona, mana bu yerga qarasak ekan, ikki mana bu zinadan ikkinchi qavatga, har bitta ikkinchi xonasi bo'lgan. Talabalar kunlik o'sha darslarni, ta'limotlarni shu yerda qilishgan, taomlarni boshqalarni shu yerda yeyishgan. Ikkinchi qavatga dam olish joyi bo'lgan. Ikkinchi qavatga dam olish joyi bo'lgan va har bitta hujraning o'zini chillaxonasi bo'lgan. Chillaxonasi bo'lgan. Chillaxonasi bo'lgan. Kelgan ekanda shuni. O'sha paytda endi o'z bu nima qilingan, lekin sal nimaroq kattaroq bo'lib, o'shalar qilib nima qilingan. Va har bitta agar e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda o'sha bundan 500 yil oldin kanalizatsiya tizimi degan narsa bor-ku. Bu madrasada qo'llanilgan. Ya'ni agar e'tibor beradigan bo'lsak agar mana bu narsani buni tashnov deydi bizda. Bilsak agar mana shu tepada ham xuddi shunaqa tashnovlar bo'lgan. Agar nima yeng katta tahoratga tashqariga chiqqan, yengil tahorat qiladigan bo'lsa, shu yerni o'ziga tahoratni qilib, mana bu agar qaradigan bo'lsak agar, hazrat, mana biz chiroqni yoqsam agar, ana buni ko'ryapsiz, mana singan. Sopoldan turbalar qilinib,
turbalar orqali asosiy kanalizatsiya, markaziy kanalizatsiyaga, undan keyin Buxoro tamomila shahar kanalizatsiya tizimiga ulangan bo'lgan, suvlar shu tarzda chiqib ketadigan bo'lgan. Va o'sha topli pol deymiz-ku, hozir zamonaviy tilda topli pol mana hozir chiqyapti. Aslida bu yerda mana shu topli pol degan tushunchani bu yerda qo'llanilgan. Qanday qilib qo'llanilganda shu o'rganishlar davomida mana har bitta hujrani o'zini nimasi bo'lgan, o'chog'i bo'lgan. O'sha o'choqda ham ovqat pishirilgan, ham qizdirish vazifani bajargan va mana shu mo'rilari bo'lgan-ku, mo'rilari. Mo'rilarning vazifasi shu mo'ridan chiqqan tutun issiqlik shu o'tib shunday qilinganki, shu boshqa birinchi xonalar devorlaridan va pastki qismlaridan o'tib tomdan chiqib ketgan. Va shuni vazifasi o'sha issiqlik yo'qolmasdan boshqa xonalarni ham isitib chiqib ketishlik nimasini qo'llangan bu yerda. Alloh taolo maqtovlar suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salat salomlar bo'lsin. Hurmatli ustozlar, hurmatli dindosh musulmon bir tug'andar, mana biz bugun uşul O'zbekiston mamlakatidagi Buxoro shahrida, tag'aroq aytganda Mir Arab universitetinde turamiz. Biz atayin uşul iş saparыбыз Qirg'iziston musulmonlar din boshqarmasi tarafından ошондой эле улуттук агенттиктин макулдугу менен ушул сапарыбызды биз макулдашып, Алла разы болсун, учурдан пайдаланып, Өзбекстан мамлекетинин диний идаранын төрагасы Азирети муфтийи Нуруддин Хазратка терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге ушундай жакшы бир шарайтты түзүп, жакшы кабыл алып, ошондой эле биздин урматтуу ректорубуз, урматтуу устаздарыбыз, урматтуу жамаат биздерди жакшы тосуп алдыңыздар. Сиздерден Аллах разы болсун. Айтайын дегенибиз, бул сапардын максаты, урматтуу устаздар, Борбор Азияда Кудайга шүгүр Ханафи мазхабында, Матуридия акыйдасында биздин уламаларыбыз мына ушул Мир Араб окуу жайынан жетишип, Борбор Азияда эч кандай бир акыйда жаатында уруш, талаш, фитна болгон эмес. Жогоруда урматтуу ректорубуз айтып кеткендей, Мир Араб диний окуу жайынан бүтүп чыккан устаздар ушул Орто Азиянын бардык тарабына таркап барып, ошол жакта исламдын баалуулуктарын жеткирип келди. Анын ичинен жогоруда урматтуу ректорубуз айтып кетти, мына Кыргызстан мамлекетинен келип, Мир Араб диний окуу жайын бүтүп, Кыргызстан мамлекетине барып, чыныгы ушул ханафийликти, матуридийликти жеткирип, ушул жолдо кызмат кылып өтүп кеткен биздин устаздарыбыз бар. Аллахым аларды рахматын алсын. Ал эми азыр тирүү хаятта жашап атат, бирок ошентсе дагы, жашы өтүп калса дагы динге, Куранга кызмат кылып келе жаткан устаздарыбыз бар. Ал устаздарыбыздын дагы сиздерге чоң салам дуалары бар. Анан сиздерге чоң рахмат. Ушул Мир Араб диний окуу жайында Орто Азия жана Казакстан мусулмандарынын идарасы бекем болуп турган учурда Мир Араб диний окуу жайдан биздин аталарыбыз, диний устаздарыбыз ушул жерден таалим алып, бүгүнкү күндө салтуу ислам деп азыр термин айтылып калды, жакшы бир кызмат кылып келе жатат. Биздин мамлекетибиз, урматтуу журт башчыбыз Садыр Кожоевич дагы Ханафи мазхабына бекем басым көрсөтүп атат. Ошондой эле биздин укук коргоо органдары дагы, мамлекетибиз дагы Мир Араб университетинен бүткөн устаздардын жолун жолдоп, алардын көрсөткөн методикасы менен исламдын баалуулуктарын жеткирели деген максатта атайын иш мерчемдер, иш пландар түзүлгөн. Кудайым буйруса, биз Нуруддин Хазрат менен дагы бир макулдашалы, урматтуу ректорубуз менен макулдашалы. Мындан ары биздин балдарыбыз Кыргызстан мамлекетинен кайрадан асылына кайтып, Мир Араб университетине келип, ушул жерден дин таалимин алып бара турган болсо, бул эң жакшы жол деп биз эсептейбиз. Себеп дегенде, эгемендүүлүгүбүзгө 35 жыл болгон болсо, 35 жылдын ичинде ар кандай фитнанын эшиктери ачылып калды да. Ар кандай агымда, ар кандай фыркаларда, ар кандай мазхабсыздыктар пайда болуп калды. Бирок биздин устаздарыбыздын доорунда мындай фитнага эч ким жол берген эмес эле. Бардыгы бирдиктүү фатванын алкагында иш алып барчу. Ошон үчүн биз кайра ушул услупка кайтпасак, бу фитнанын жолунан биз кутула албайт экенбиз. Ошон үчүн иншалла бул сапарыбыздын бирден бир максаты ушул болгон болчу. Бизди абдан жакшы жылуу маанай менен тосуп алдыңыздар. Сиздерге чоң рахмат. Нуруддин Хазратыбызга чоң рахмат. Иншалла келечекте сиздер менен биргеликте
ушул жолду улап, ата-бабаларыбыздын жолун улап, кайрадан илимдүү, билимдүү келечек урпакты жетиштирүүдө иншалла сиздерге дуа кылып калабыз. Алла таалам баардыгыңыздардан разы болсун. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat, nima bo'lsa ham, kichkina bo'lsa ham o'sha Mir Arabdan esdalik, Xudo xolasa buni nima qabul qilasiz inshaalloh. Razı olsun. Har doim ko'rganda Mir Arabni eslab, Xudo xolasa inshaalloh xotirlab turasiz inshaalloh. Rahmat, Hazrat. Xush kelibsiz. Xursandlik. Rahmat. Allah razı olsun. Bizim mamlakatimizde 211 dini o'quv joyi var. Bir üniversitemiz var, bir akademiyamiz var. Tahfizul Qur'an halqalari var. Bardığına tapşırma bergenbiz, bu şu saparga çıkıp baratabız. Boluşunca ustazlar Hatmul Qur'an o'qib beringizler deb erteng menen bizge xabar geldi. Bir 250 Hatmul Qur'an bitirip koyuptur. İnşallah oşol 200 Hatmul Qur'andan ajır sowaptorun mına uşul jerde mehnet ötkön bardıq ustazlarыбызга inşallah bağışlagan boldu. İnşallah. Allah taala kabul kılsın inşallah. Qabul qilsin ustaz, rahmat. Bak ustaz. Rahmat. من التسويف أورده البلايا ومرتبة بابك غير جود. Biror bir joyda deydi, men borib boshimni egib ta'zim qilmaganman deydi. Lekin deydi, bu imoratni, buyuklar qurgan imoratini ko'rib deydi, men ta'zim qildim deydi. O'zim bexosdan bilmagan holatda ta'zim qilib qo'ydim deydi. Shu keyin bu o'sha paytda Masjidi Kalon juda katta masjid bo'lgan bu yerda. Bu hozirgi ichiga kirsak agar hozir 12 mingta odam sig'adi. 1500-yilda qurilgan bu masjid. من التسويف أورده البلايا